Assalomu alaykum qizlarjonlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Bugun biz bolalarimiz bilan endi ketyapmiz. Qayerga borishimizni bilishinglar uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Kelinglar, kiring. Hozir qizlar biz Halonberinga keldik. Halonberinda bizda biblioteka bor. O'tgan safar esingizda bo'lsa kitob olgandim. Endi o'sha kitobni orqaga qo'yishim kerak. To'xtanglar, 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 yuringlar. Anaqa bilan lift bilan chiqamiz, men qo'rqaman. Yuringlar. Hozir endi men kitoblarni topshiraman. Kitoblarni topshirib, buni o'rniga boshqa kitob olmoqchimiz. O'zi sal kattaroq, kattaroqlar uchun qilingan kitob o'qimoqchimiz va zo'r joyga aylangani ham boramiz, xudo xolasa. Hozir tepaga chiqamiz, chunki eskalatordan qo'rqaman-da, qizlar, hozir qo'limda chimadan, anotdan bolalarni qo'rqaman, xuddicha xayolimda chaynab ketadi-da, agar sakrashmasa. Bular hali kichkina-da, shuning uchun qo'rqaman. Agar qo'lim band bo'lsa, obязательно liftlarda chiqaman. Mana bibliotekaga ham keldik. Hozir birinchi o'chirdi kitoblarni topshiraman. Va bibliotekadan so'rayman, o'zicha bizga kitob kerak deb. Sal kattaroq bolalar uchun, o'tgan safar kichkina bolalar uchun olgandik, endi bu safar sal kattaroq bolalar uchun olamiz kitob. Mana shunaqa bizning bibliotekamizning ko'rinishi. Sizlar mana shu yerda o'tirib turinglar, xo'p, o'sha yerda o'tirib turinglar. Mana mana topshiraman. Qizlar, qaranglar, men bilmagan ekanman, betta sal boshqacharoq ekan. Kitobni tashlayotganimizda, orqaga olib kelayotganimizda, kitob olib mashtga qo'ysam, mana mana bu datchiklari o'zi sirasi hisoblirgan 10 ta kitob borligini va men bitta chiqargan kitoblaringlar mashi bo'ldi deb, mashi to'g'rimi dedi. Da deganini bosdim, imomdan kvitos chiqdi, bo'ldi. Faqat ovotganda bu yo tomondan olish kerak ekanda, mana betdan ovotganda. Tashlayotganda shunda o'sha yerga qo'ysanglar o'zi hisoblirgan. Judayam qulay. Endi bizga boshqa kitob kerak. Hozir mana hali ham yuramiz. Ozgina qoldi. Qizlar, sizlarda bo'lsa bu plashetkaga biz уже kelgandik. Yana shu plashetkaga keldik, bolalarim o'ynatgani. Hozir biz o'chirib turamiz. Buradan keyin kitob olamiz o'tiradi. Abdulloh turib to'chirdi kuta. Rusaq havas qilyapti bechora bola. Ha, Yusuf charchadingizmi kutib? Bechora. Nima deysiz? Uchasizmi? Siz ham uchasizmi? Da. Oy jonim, hozir bular uchmasin, keyin uchasiz. Xo'p, hozir bular uchmasin, keyin uchasiz, xo'p? Qizlarjonlar, menga ko'p savol bergan ekansizlar. Hozir bolalarim o'ynayotganda o'sha savolingizga javob berib o'tib ketmoqchiman. Menga bitta savol keldiki, nimaga Adajon deb yozilgan ularning mashinalari nomerlarini o'rniga? Men bilmayman, hozir to'g'risi O'zbekistonda bunaqa narsa bormi yoki yo'qmi, lekin Shvetsiyada shunaqa narsa borki, agar xolasanglar, nomerni o'rniga o'zingizlar xolagan ism qilib yozib, 7 ta harfdan iborat bo'lish kerak bo'ladi. O'sha 7 ta harf
ichida o'zingizga nomer zakaz qilsangiz bo'ladi. U albatta pul turadi. 3 yilga adashmasam $300, 10 yilga $600. Ya'ni o'sha nomerni sizlar faqat yo 3 yil yo 10 yil ishlata olasizlar. Qaysini sotib olganingizga qarab va 7 harfdan o'zingizlar xohlagan so'zni, ismni qilsangiz bo'ladi. Keyin nomerni o'rniga o'sha narsa, o'sha ism bo'ladi. Faqat u narsani qaytalanmaydi. Misol uchun kimdirda Adajon uje bora, misol uchun men Adajon deb uje zakaz qila olmayman, chunki u uje band bo'ladi. Hozirchalik xudoga shukr Aisha degani band emas ekan. Xudo xolasa menga Adajonimizga mashina olib berganlarida Aisha qilib nomer olaman deb niyat qilib qo'yganman o'zimga. Ko'rinishi juda ham chiroyli ko'rinadi, to'g'rimi? Shunaqa qilib ular ham ularni farzandlari, adajonlariga sovg'a qilib, chiroyli qilib nomerlarini osib qo'yishgandi. O'sha paytda yangi shu mashinani olishgandi-da. Hozir biz endi adyollarimizni suvni bo'yiga qo'ygim kelyapti. O'sha yerda o'tirib, g'ozlarga ovqat beramiz. G'ozlarga ovqat berib va o'zim bibliotekadan olgan kitobimni o'qiyman. Qaranglar, qanaqa chiroyli joy, katta archa. Videoda menimcha unaqa kattaligi bilinmayapti, lekin juda ham katta archa. Biz hozir menimcha shu suvni oldim, daraxtiga o'tiramiz. G'ozlarni chaqiramiz. G'ozlarni chaqirib, ovqatlantiramiz, xudo xolasa. Mana mana shu yerda o'tiramiz. Mashitga boramizmi yo'q sal diyorog? Qatta o'tiramiz. Mashitda o'tiringlar, mana men bitta. Mashit chiroyli ekan. Qizajonlar, men o'zimga Harry Potter kitobini oldim, ya'ni bolalarimga. Men o'zim Harry Potterni juda ham yaxshi ko'raman kinosini va endi mana shu kitobni bolalarim bilan birga o'qimoqchiman. Mana bu kepkani qaraylik. Anunda onajonimdan jamoat bo'lib dam olgani borganimizda adajonimiz Yusuf bilan uyda qolgandilar. O'shanda ular Fjärilhusetga borishgan ekan, ya'ni kapalilarning uyiga. Bitta akulalarni ko'rib aylanib kelishibdi, rasa mazza qilib. Hozir men bitta qo'yaman ozgina parchalarini. Vau, Yusuf cho'zilib ketdi. Qani hammasi kech. Uy dali. Vau, ana yetti stark. Olasam shuni? Ne. Olmaysam? Yur. Yur, chiqamiz. Yur, kelaq. Sekin chiq. Uy dali. Ana qara, mana qara. Makan klappa, ro'n qara. Klappa qil, Yusuf. Klappa qil, Yusuf. Qara, klappa qilsan bo'ladi. Qil klappa. Qil klappa. Klappa qil, o'g'lim. Нет, нет, унақа қойлама, нет, Юсуф. Юсуф, унақа мейді, оғлам, ана қара юрішіпті. Қойлама, уна, қойлама, Юсуф, нет. Ана бабычка өліп атыпты, қара оғантты. Оғантты бабычка өліп атыпты. Ko'rdinglarmi? Rasama zaqib aylanib kelishdi va o'shanda Abdulloh bilan Yusufga ham mana shunaqa chiroyli shapkalarni opdilar. Hozir mana bular yedirishyapti. Mazza qilib o'tiramiz. Havo shunaqa zo'r. Mana bitta daraxtlarda, mana bitta bizda suv, g'ozlar yuribdi. Anta mana bu chiroyli daraxt va u anta detskiy plashadka. Hozir detskiy plashadkada rasa o'ynab endi betga keldik. Men o'zim bilan faqatgina mana oldim.
shirin narsa kecha adamiz oldilar va suv oldim, oddigina suv. И adyor bilan yastiq oldim. Hozir yastiq jildini kiydirishim kerak. O'shaning uchun o'zim bilan chimadan olib olgandim. Sizlarga qadir ketdi deb o'ylagan bo'lsangiz kerak, lekin afsus hech qayerga uchib ketmadim. Qani edi u bu joyga uchib ketsam e. Rossa u bu joyga ketish xolavonman, aylangani juda ham xolavonman. Adam ana xo'jayinim bilan ikkalamiz u bu joyga dam olgani uchib ketsa debchi. Biz qizilcholama azob cho'zilib yotib oldik. Mana. Qachon? Yo'q, suv chiqib ketsa. Yo'q, olaman. Ha, suv. Azob qilib yotamiz.